Toshkent viloyatining Parkent tumanida bo'sh ish o'rinlari yarmarkasi tashkil qilindi. Muxbirimiz mavzuni davom ettiradi. Tashkil etilgan mehnat yarmarkasi Parkent tumani hokimligi, tumandagi 4 sektor rahbariyati, tuman aholi bandligiga ko'maklashish markazi hamkorligida bo'lib, unda Parkent tumani hamda Toshkent shahrida faoliyat yuritayotgan 25 dan ortiq korxona va tashkilotlar o'zlarining 160 ga yaqin bo'sh ish o'rinlari bilan ishtirok etishi haqida aytib o'tildi. Bunday xayrli vazifani amalga oshirishga hissa qo'shish maqsadida yarmarkada tegishli tashkilot, korxona va muassasalarning mas'ul mansabdor shaxslari, jamoat tashkilotlari hamda tijorat banklari vakillari ishtirok etib, o'zlarining faoliyati haqida batafsil ma'lumot beruvchi ko'rgazmali stendlari, tarqatma materiallarini ishtirokchilar e'tiboriga havola etishdi. Mana bugun tumanimizda mehnat yarmarkasi bo'lib o'tmoqda. Shu yoshlarni ish bilan ta'minlash bo'sh ish o'rinlar yarmarkasi. Bunda tumanimizda davlat xizmatlari markazi o'zining shakirayotgan yoshlarni birlamchi kerak bo'lgan dokumentlari, masalan, jamg'arib oladigan pensiya daftarchasi, ya'ni INPES deymiz uni, va INNI shu hisobdan elektron raqamli imzolari bilan shu qator bir qancha davlat xizmatlari ko'rsatib kelinmoqda. Bu o'ylaymanki, o'sha yoshlarni ish bilan ta'minlashda birlamchi kerak bo'ladigan hujjatlarni olishda oson yechim hisoblanadi. Bundan tashqari, yarmarkaga tashrif buyurgan yoshlar, ish bilan band bo'lmagan shaxslar, tuman aholi bandligiga ko'maklashish markazi mutaxassislaridan fuqarolarning ish bilan ta'minlanishi hamda mehnat muhofazasiga oid amaldagi qonunchilik yuzasidan o'zlarini qiziqtirgan savollariga batafsil javoblar olishdi.